Bizga bilinmaydi, sezilmaydi, lekin eng katta gunohlardan bittasi insonlarni qalbiga ozor yetkazish. Siz kimgaki nimani ravo ko'rgan bo'lsangiz, kimgaki nima qilgan bo'lsangiz, o'sha narsa bir kun kelib sizga qaytib keladi. Bitta narsani hech qachon unutmang, bu qaytar dunyo. Har bitta narsani hisobi bor. Xafa qilganingiz qadar xafa bo'lasiz. Esingizdan chiqarmang. Bizga bilinmaydi, sezilmaydi, lekin eng katta gunohlardan bittasi insonlarni qalbiga ozor yetkazish. Siz kimgaki nimani ravo ko'rgan bo'lsangiz, kimgaki nima qilgan bo'lsangiz, o'sha narsa bir kun kelib sizga qaytib keladi. Bitta narsani hech qachon unutmang, bu qaytar dunyo. Har bitta narsani hisobi bor. Xafa qilganingiz qadar xafa bo'lasiz. Esingizdan chiqarmang.